Hamaga salom do'stlar. Bugun karobka quramiz yangi donlardan. Manzilimiz Samarqand shahar vokzal hududi, Mo'ljal Ikar yoki 6-hammom. Mana bu tomondan juda ko'p uy ko'rsatganmiz, ko'pchilik bilishadi. Bu yangi don mana yaqinda qurildi va alichala ishlari ketmoqda. Asfalt qilinyapti, dekskulashatka qilinyapti. Lift zapchaslari, lift o'rnatilyapti. Lekin bugungi uyimizga lift kerak emas. Birinchi etajda bo'ladi mana bu korpusda. Bu 9 etajlik don. Uyumuz birinchi etajda proyekt bomba, prosta bomba. Kadastr 3 oyda chiqadi, xudo xolasa. Chunki mana bu ishlar bo'lmaguncha kadastr chiqmaydi, do'stlar. Lekin dom tayyor bo'lgan. Olib remont qilib boshlasak bo'ladi. 83 metr kvadrat ekan. Hozir ichkaridan proyektni tomosha qilamiz, qorashuvoqda. Marhamat, bizni kuzatishda davom eting va qo'llab-quvvatlash esdan chiqmasin. Bir dona like va kommentda faol bo'lamiz. Uyimizning kirish eshigi biz podest qismidamiz. Podestlar remontdan chiqqan, tayyor. İçkariye kiramız. Bismillahirrahmanirrahim. 83 metre kvadrat. Çika turka zatırkaları bugan. Remontu boşlasak bulan. Sanuzil razdelini buladı. Hocat kona alohu da. Ve bir tamamda yuvanış konası buluyordu. Konalarını kuramız. Bitta bir yerde spalini joylaşken. Ortada oş kona. Tamamda zal buladı. Bu iki konalik kona don bular iken. Lekin kvadraturası katta. Zalda ikkita deraza tushadi, domda orqa tomoniga va yonbosh tomoniga tushadi. Derazalar akvaplast ikki qavatlik. Hozir oshxonani ko'ramiz. Mana bu yerda oshxona. Va bu tomonda spalniya bo'ladi, yotoqxona ota-onalar uchun yoki bolajonlar uchun kimga qanday bo'lsa. Mana shu uyimizga 6,5 million so'm pul so'ralyapti 1 metr kvadratiga. 83 metr kvadrat. Kadastr 2 oy, 3 oyda tayyor bo'ladi. Vokzal hududida joylashgan Mo'ljal Ikar. Yangi don 1-chi etajda. Kimga qiziq bo'lsa, ekrandagi raqamlarga telefon qilamiz. Fikr va takliflar kommentariyada. Hammaga rahmat. Sog' va salomat bo'ling.